Xo'p, transformatorni ishlashni o'rganamiz. Manbani yoqdik. Dastlabki holatda 2 volt o'zgaruvchan tok o'tyapti. Transformatorga kelyapti. Mana 2 volt. 2 volt ko'langan. Mana 2 volt. 2 volt ko'langan, demak voltmetr ham 2 volt ko'rsatyapti. 2 volt. Mana AC o'zgaruvchan tok degani. Xo'p, demak E1imiz 7.69 amper, milliamper. Ha, volt 2 volt taxminan. 2 volt tok kelyapti mana transformatorga kelib, transformatordan chiqyapti. Demak, bu susaytiruvchi transformator. Susaytiruvchi transformator. Mana transformatorning vazifasi o'zgaruvchan tokni o'zgarmas tokka aylantirmaydi, faqat o'zgaruvchan tokni susaytirib beradi. Ya'ni o'zgaruvchan tokni susaytirib beryapti. Mana ikkinchi holatdagi ikkinchi voltmetrimiz 0.117 volt tokni ko'rsatgan bo'lsa, ikkinchi ampermetrimiz 55.8 milliamper tokni ko'rsatmoqda. Mana shu holat. Bu shu oddiy ampermetr ketma-ket voltmetr parallelangan qutblar, birinchi qutblarga, ikkinchi qutblarga parallelangan. Ikkinchi holatda ham ampermetr yana ketma-ket ulangan holat. Bu ishlaganimiz. Birinchi holatda 2 volt uchun o'chirib 4 volt uchun ulashimiz mumkin va o'chirib yana 6 yoki 12 volt uchun ulashimiz mumkin.